Ajrashaylik. Guruch tirikmi? Ana, sizlar guruchlarni ko'p suv ichar ekanda, biz deziradan qilib o'rganganmiz. Lazerda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelin bo'lgan ekanmiz. Guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Bu ham bahonada. Ajrashaylik. Senlik echim turing. Bitta plyus qo'shmabsan-da, 18 plyus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxobkalar yaxshimiz ekan. Olov bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman man. Biz ham mana shu duxobkada tort pishirganmiz. Po'rsiqday, po'rsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimiji, jimiji. Ajrashamiz, ey. Nimaga yana? Tandiringiz qiyshiq, nonimni kuydirib yubordi. Bahona bu. Tandir yappa-yangi, xo'pmi? Ajrashaylik, ey. Ajrashib ketaylik. Nega? Mana moshinkangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Bavi parashugida-yu. Xomashyosi Germaniyadan olib keltirilgan. Shuni tog'oraga qaynagan suvni solasan, ko'ylaklarni, kiyimlarni shunday uvitib qo'yasan, dog'larni hammasini ketkazadi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi, allergiya ham chaqirmaydi. Shunday yuvgin, bo'taloq. Biz bechora o'zi piyoli kulida yuvar edik. Oppoq bo'lar edi. Bahonada. Onangiz ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapman? Ovozini o'chiring deyapman. Ona, Ha, xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting, o'ting. Kelin. Labbay. Oshni o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. Bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar ayajon. Sen guruchini bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan. Ajrashaylik. Bu uyda hamma ajrashadi. Bu uyda hamma ajrashadi. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya? Voh, zo'r narsa ekan a. G'aybullami? Yo'q, qiz. Niyat qildim. Nima qilib bo'lsa ham mana shu qizga uylanaman. Endi so'raganning aybi yo'q. Kelin bola nima ish qiladi? Endi o'ynashga biza G'aybullani oldiga o'ynagan qiz bizada. Kimni topding? Onajon, G'aybullani oldida o'ynash hammaga emas. Olaman. Menga qarang, kimga uylanayotganingizni bilyapsizmi? Ha, G'aybullani oldida o'ynagan qizga, sizga. Davay unda erta uchrashuv. Baxtda oyi. Ishonasizmi, tushimga ham kirmagan siz bilan birga bo'lish. Voy o'lay. Bu ana G'aybulla Tuyg'unovni oldida o'ynagan qizmi? Voy, bu kelib tomish qolyapti-yu. Siz buni jiyanlab turasiz, tutsak bo'ladimi? Man tezroq faqat shoshilyapman-da. O'ynashgan yigitim bor, ozroq sekin yo'qroq turing, iltimos. Bo'ldi, sog' bo'ling, rahmat. Sog' bo'lasiz, Tursunxon. Sizga ham qiyin ekan, Qanday qilib G'aybulla bilan o'ynagandingiz? Va sizlarga aytsam boru, shunaqa qiyinchilik bor edi boshimda. Intildim, harakat qildim, yashash uchun kurashdim. Voy, 3 kishi ko'ryaptim primoyizda. Endi bu ham omad-da. Yashang, yashang. Dunyoning shodligi yig'ilsa butuni, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Bugungi kechamizning qahramonlari Jasurjon hamda Jamilaxonlarning Ey, o'chir ovozing, qanaqa Jamila? Ana G'aybullani oldiga o'ynagan qizdi. Tushundingmi? San bir G'aybullani oldida o'ynamaykan, ey! Michael Jackson oldida o'ynasang nima derding? Qara, ertaga bolalarimizdan so'rashsa, kimni o'g'lisan desa, G'aybullani oldida o'ynagan qizning o'g'liman deydimi? Sharof! Xotining kelyapti. Nima? Qani? Yo, to'ppa. O'tib ketay. O't. Thank you. Ko'rsatib qo'yaman men unga saunani. Assalomu alaykum. Be be be. Siz saunada emasmidingiz? Qanaqa sauna? Mana sauna. Mana shu bolalarimning quvonchi men uchun sauna. Kel, kel, nima qilib o'tiribsan? Kuldiraylik. Osh aytinglarmi, osh? Ha, osh keladi. Sharob. Xotining kelyapti. Yasham, nimani? Uyda bolalar och, bu kishim choyxona. Fantamos. Meni kimligimni so'rash senga emas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimaga pichoqlaysan? Sharob, xotining kelyapti. Qani? Voy o'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yanga bizga xizmat yo'qmi? Yo'q. Xizmat bo'lsa aloqadamiz. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Siz ani konatirda emasmidingiz? Sen og'zingga qarab gapir. Men yosh bolamanmi senga konator o'ynab? Keyin undan ko'ra pechenye yeymiz. Sizga shirinlik mumkin emas-ku. Bu sifatni yangi chiqqan zero degani. Bu besaxra, saxri bolalar ham yesa bo'ladi. Oila davrasida pechenye yeylik-ki. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Dandan çok Qizni chaqir, ani qiz chaqir. Va qizni qo'y, ish qilib xotining klubga ham kelmaydimi? Hayotda topib kelmaydi, men hammasini cho'tkib qilib qo'yganman. Yo, shu paytgacha biron marta zapal bo'ldimmi? Yo'q, yo'q, bo'lmagansan. Bo'lmayman. Ey, mana kimni oshnasi? Boyatdan beri biz bilan o'ynayapti, birga o'tiribdi, kimni oshnasi bu? Bilmayman. Meni ham tanishim emas lekin. Va kimsan sen? Enangni eriman. Kayvoni yanga, sizmi deysiz? Ana endi yetaman. Birinchi sapa. Ya biz shoxida yursak bu ayollar bargida yurar ekan. Hamma narsani bilasizlar, a sizlar. Label C52 var.